Bolajonlarga masofadan turib inagalik qilish yoki ularni o'ynatish mumkinmi? Ragdolli Anis nomli inagalik xizmati buning imkoni borligini isbotladi. Pandemiya bois ular bolalarni o'ynatishning yangi yo'lini topdilar. Hozirda ko'plab oilalarga bepul xizmat taklif etishmoqda. Kundalik mashg'ulotlarni to'xtatishga majbur bo'lgandik. Chunki yosh bolalarni xavf ostiga qo'yishni istamadik. Buning ustiga, ular markazimizga katta yoshlilar, deylik homilador onalari bilan birga qatnashardi. Gohida keksa onaxon va otaxonlar ham nevaralarini olib kelishardi. Xullas, ularning xavfsizligini o'ylab, yuzma-yuz xizmatni to'xtatdik. Bir eshik yopilsa, boshqasi ochiladi degandik, ularning hozirgi internet orqali ko'rsatayotgan onlayn xizmati nafaqat yaqindagi xonadonlar bilan cheklanmoqda, balki boshqa mamlakatlarga ham kirib bordi. Bugun ularning xizmatidan Italiya va Daniyada ham foydalanishmoqda. Biz biroz odamlar yuraklaridagi chigillarini yozishsin deymiz. Ko'pchilik asosan uyda qolayotgan hozirgidek kunlarda xonadonlarga xursandchilik olib borishni istaymiz. Xullas, yuzma-yuz inagalik qilish yoki bolalarni o'ynatish imkonining yo'qligi bu hali kichkintoylar quvonch va shodlikdan mahrum bo'lishi mumkin degani emas.